Mana bu tarvuzni hozir tosib ko'ramiz. Bitta tarvuz o'zi yorilib ketibdi. Bilmadim, bitta tarvuz shunaqa bo'libdi. Nimagadir o'zi yorilibdi. Endi mana shuni ichini ko'ra qolamiz. Assalomu alaykum, hurmatli ishonchli obunachilari, hurmatli do'stlar. Bugun 2026-yil 24-may sanasi. Tarvuzlarimizni bugungi holatini sizlarga ko'rsatib o'taman. Bugungi videomiz juda ham qiziqarli bo'ladi. E'tibor berib videomizni oxirigacha ko'rsangiz, tarvuzlarni tortib ko'ramiz. Qani necha kilo bo'libdi? Tortib ko'ramiz. O'sha ranglarini, ta'mlarini bilish uchun so'yib ham ko'ramiz, ichini ham ko'ramiz. Ungacha sizlarga ba'zi bir ma'lumotlarni aytib o'taman. Tarvuzlarimizni suvlarini uzdik. Mana shu qismini boshqa sug'ormaymiz. Polyamiz katta, bu yoqlarida hali sug'orilayotgan joylari bor. Bu yog'ini sug'ormaymiz endi. Suvlar uzildi. Mana bu plyonkalarni ham olib tashlaymiz endi. Ertaga olib tashlamoqchi bo'lib turibmiz. Plyonkasi ham kerak emas endi. Buni ham olib tashlaymiz. O'zi qurib qolgan. Namlik uncha yo'q. Kattaliklari ancha yaxshi kattardi. Palaklarimiz ham juda ham katta bo'lgani uchun, yaxshi bo'lgani uchun tarvuzlar unchalik palaklarning tagida ko'rinmayroq turibdi. Shu o'rinda tarvuz savdosi bilan shug'ullanadigan do'stlarimiz uchun, obunachilarimiz uchun bir narsani aytib o'taman. O'tgan yili, oldingi yillari ham shunaqa videolarimizda aytib o'tganmiz. Tarvuzlarimizni mana pishib qoldi deyarli. O'sha tarvuzlarimizni kelib poliyadan sotib olaman degan xaridorlarimiz bo'lsa, o'sha ishonch tuyg'u mana shu YouTube kanalimiz orqali keladigan bo'lsa, skidkalarimiz bor. Narxlaridan ham o'sha kilogrammiga, tonnasiga skidkalarimiz ham bor. Narxlaridan 500 so'm skidkasi 10% dan skidka qilib beramiz. Skidkasini 10% qilib beramiz. Kelib xarid qilaversanglar bo'ladi. Mana bu tarvuzlarimiz deyarli mana pishgan, ko'rinib turibdi. O'tgan yillari ham, oldingi yillar ham kelib o'sha ishonch tuyg'u mana shu kanalimiz orqali Xorazmdan klientlarimiz kelgan, Vodiydan kelgan, o'zimizda Qashqadaryo viloyatidan klientlarimiz kelib tarvuzlarni olib ketishgan. Xorazmlik klientlarimiz bu yil ham aloqaga chiqib turibdi. Tarvuzlarimiz tayyor bo'lsa kelishmoqchi. Mana shu videoni ko'rayotgan bo'lsalar, mana tarvuzlarimizni to'g'ridan to'g'ri poliyada ko'rishingiz mumkin. Kelib xarid qilishlaringiz mumkin. Hozir so'yib ham ko'ramiz bittasini. Bu dolbi navli tarvuz. Yana bir bor aytib o'tamiz. Bu haqda videolarimiz ko'p. Bu tarvuzlarimiz haqida o'sha ekilgandan boshlab hozirgi holatigacha videolar qilganmiz. Dolbi navli tarvuzimiz. Videoda qanaqa ko'rinyapti bilmayman, lekin kattaliklari zo'r. Deyarli
mayda tarvuzlar yo'q. Videolarimiz Qashqadaryo viloyati Koson tumani Rahimsuti qishlog'idan olinyapti. Telegram manzilimiz va shu Telegram gruppamiz ham bor. Videoning ostida va video kommentariyalarida Telegram gruppamiz manzili va Telegram lichkam manzilini qo'yib qo'yaman. Tarvuzlarimiz mana uchlari ham to'lib deyarli pishgan. Mana shu tarvuzdan pishgan tarvuz. Hurmatli obunachilar, hozir bitta tarvuzni tortib ko'rsataman. Necha kiloligini bilaylikchi. Hozir tortish uchun sim bog'lab qo'ygandim. Bu eng qizig'i, bu palakda ikkita tarvuz bor ekan. Bittasi mana shu bo'lsa, yana bitta tarvuz bor ekan. Bitta tarvuz. Mana bu tarvuzni hozir tortib ko'ramiz. Kilo, 12,5 kilo. Başta 13 kilo, 12 kilo 800. Gördünüzler mi? 12 kilo 800. Hurmatli obunachilar, bitta tarvuzni, yaxshi pishgan tarvuzni so'yib ko'rsatmoqchi edim. Hozir mana bu yerda ko'rib qoldim. Bitta tarvuz o'zi yorilib ketibdi. Bilmadim, bitta tarvuz shunaqa bo'libdi. Nimagadir o'zi yorilibdi. Endi mana shuni ichini ko'ra qolamiz. Boshqa yana bitta tarvuzni o'g'il qilgandan ko'ra shuni o'zini ko'ra qolamiz. Hech qanaqa yomon holat yo'q, lekin o'zi yorilgan. Balkim suvni ko'p ichgandandir. Hozir mana shuni uzib yorib ko'ramiz endi. Menimcha qip qizil chiqmasa ham qizilroq chiqsa kerak. Lekin boshqa qip qizil chiqadiganlar bor edi, ichini ko'rsak bo'lardi. Mana shuni hozir ko'ramiz uchun. Uzaylik. Bismillahirrohmanirrohim. Hozir ichini ko'raylikchi. Bu hali xomroq ekan, unchalik qip-qizil chiqmadi. Lekin qip-qizil chiqadigan tarvuzlarimiz ko'p bo'ladi. Bundan keyin pishib boryapti. Bemalol savdosini boshlasak bo'ladi. Hali boshlamadik. Hali sotganimiz yo'q. Endi sotishni boshlavsa ham bo'ladi. Qani ta'min ko'raylikchi. Bismillah.
ishoninglar, lekin o'zi hali qip-qizil bo'lmagan bo'lsa ham ta'mi juda ham shirin. Haqiqatdan yegan saringiz keladi, juda ham shirin.